Esselamu aleyküm azizler. Mana yana mahalle tili kenarı orkali sizi bizni didollaştırıp turgan Allah Ta'ala'ya şükranalar aytgan holda otalar sözü akılının közü kursatuvimiz namoyishini boshlaymiz. Azizler, dünyada o'zbek xalqidek bolajon xalq bo'lmasa kerak. Çünkü o'zbek oilasida farzand hamma davrlarda ota onaning baxti cheksiz quvonchi bo'lib kelgan va hamon shunday bo'lib qolmoqda. Ammo afsuslar bo'lsinki, Alloh bergan ana shu baxtni qadrlamaydigan otalar, hatto onalar ham bo'lar ekan. Ular o'z farzandlarining holidan xabar olish u yoqda tursin. Ularni sog'inishmas ekan. Bu holni tasvirlashdan ojizmiz. Vaholanki bashariyat oldida farzandning qadri bag'oyat ulug'. Chunki farzand o'tmuş ajdodlar bilan kelajak avlodlarini abadiy bog'lovchi oltin xalqa vositasini o'taydi. Ana shu vazifani o'tashda farzandning odobi, tarbiyasi alohida mohiyat kasb etadi. Shuning uchun bizning tabarruk otalarimiz farzand aziz, odobi undan aziz deb bekorga aytishgan emas. Shuning uchun farzandlarimiz va umuman yoshlarimizni vatanimizga sadoqatli tayanch bo'la oladigan vorislar qilib tarbiyalashni hayotni o'zi taqozo etmoqda. Ammo azizlar, bir birodarimizning nabirasi Mir Azam bilan bo'lgan ko'ngilsizlik bizni g'oyat ranjitdi. Ijodi jamoamiz ana shu voqeani suratga tushirdi. Hozir shu voqeani tomosha qilaylik-da, so'ngra so'zimizni davom ettiraylik. Hozir uyga boraman-da. Ustozimizning gaplarini dadamga aytaman. Men ulg'aydim dada deyman. Endi men ham vatanimizni Go'shakdan buvim olsalar, yana avvalgidek urushib bersalarchi. O'sha uyda ro'yxatdaman. Baribir qo'ng'iroq qilishim kerak. Ustoz aytdilar-ku, qaysi manzilda ro'yxatda bo'lsangiz, pasportni o'sha uydan olasiz deb. Kamil, telefonga qara bola. Eshitaman.
Vaalaykum assalom. Tinchlikmi? Nega qo'ng'iroq qilyapsan? Nima, ustozingning gapini aytish uchun qo'ng'iroq qilyapsanmi? Yo'q. Olsang olaver. Yaxshi, Mirkomil. Menga qara o'g'lim. Bunda menga ber telefonni. Hoy bola, nega qo'ng'iroq qilyapsan? Seni dastingda bu uyda tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum. He, ordona. Pasport olishga ham tabriklar ekanmi? Buing o'rgatdimi? Dadangga qo'ng'iroq qilgin deb. Dadangda nima gaping bor? Bor chiq. Oyi, bor chiq. Bering oyi. Hozir xotining bilib qolsa, qiyomat janjal bo'ladi. Men o'zim gaplashaman. Mirkomil. Nima, menda nima gaping bor? Men qanday yordam bera olaman? Allaqachon bu yerdan ro'yxatdan o'chib bo'lgansan. Oyi, bu uyda ro'yxatda yo'qsan, o'g'lim. Ro'yxatdan o'chgansan. O'sha tog'alaringni uyiga ro'yxatga turib ol. Endi o'sha tog'alaringni o'g'lisan. Tushundingmi? Ko'rdingmi? Tili zahar buni. Yaxshiyam vaqtida qutilgan ekanman, ha? Bu zaharvachchalardan. Mushtekkina bola bo'lib turib chayonday chaqadi-ya, joningni sug'urib olay deydi-ya. He, onangga o'xshamay. Bu uyda ro'yxatda yo'qsan dedim senga. Allaqachon o'chirilgansan. Onang huquqshunos. Onang olib bersin pasportni. Qonun qoidalarini juda yaxshi biladi-ku. Bundan keyin umuman adashma. Qiladigan ishingni bilib qilgin. Bu ketishda dadangni oilasini buzib yuborasan, tushundingmi? Take a shot. Bu nima degani? Bu seni burching. Dadangga qaraysan. Ishla, ishga kir, pul top. Dadangga uy olib ber. Dadangning uyi yo'q. Voy. Bu bola balo bo'pti-ku. Jon-joningni sug'ura olaydi-ya. Qoniga yoqmaydi deganlarcha bor ekanda. To'g'ri gapni yuzimga aytdi. Ota-onam yolg'iz qizim deb meni yer ko'kka ishonishmasdi. Hattoki turmushga chiqqanimda ham meni avaylab asrashardi. Akalarim, ukalarim mushugimni pishdi ishonmasdi. Kelin bo'lib tushgan joyimda ham oilamdagi xonzodaligimdan tushmadim. Qaynonam menga quldek xizmatimda bo'ldilar. Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Qaynonam hammasiga chidadi. Ammo turmush o'rtog'im meni erkaklikni ko'tarib yerib charchadi. Qo'limda bitta bola bilan ko'chaga chiqarib qo'ydi. Ota-onam mana shu uy joy senga,
Ukang bilan birga turaverasan deb shu yerga olib kelishdi. Qaynonam rahmatlik yarashtiraman deb rosa qatnadilar. Men otdan tushsam ham egardan tushmadim. O'g'limni tog'asining uyiga sig'indi qilib qo'yganimni o'zim ham bilmay qoldim. Ota-onamning vafotlaridan keyin boshimdan nimalar o'tganini o'zim bilaman. Xudo biladi. Mirosamning tanbehi jon-jonimdan o'tib ketdi. Vaqt kelib nabiramdan mushtdek boladan shunday tanbeh eshitish hayolimga ham kelmagan. Navoiy yoshligidan juda ham iqtidorli, tug'ma iste'dod egasi bo'ladi. U 3-4 yoshlarda she'rlarni yod aytar, 7-8 yoshlarda esa o'zi ham she'r yozar edi. Chunki ularning oilasi mana shunday ziyoli, bilimli kishilar bo'lib, otasi ham adabiyotga ishtiyoqmand kishi edi. U 3-4 yoshlarda Fariduddin Attorning Mantiqut Tayr asarini yod olgan edi. Mening dadam katta mashina haydaydilar. Katta mashinalar bor-ku. Davlatniki bo'ladi, tushundingmi? Dadamning mashinasi o'z-o'zlariniki. Mening dadamning ikkita mashinasi bor-ku. Nexia biri emas. Mirazam, sening dadang yo'q-ku. Mening dadam bor. Ular tog'alaring-ku. Mening dadam bor, faqat ular uzoqda. Dadasini qayerda yashashini ham bilmaydi. Bo'lmasa nega dadang biror marta ham maktabimizga kelmagan? Doim bizni olib keladi. Dadam uzoqda dedim-ku. Otasi bir necha bor uni qayta-qayta sizni hali yoshingizga mos emas deb olib qo'ysa ham, yosh Alisher bu paytda kitobni yod olgan edi. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Keling, yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Birkomli uydami? Yo'q, ishga ketgandilar, tinchlikmi? Ha, ishdamilar. Ha, o'zim. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Mahmudjon, tinchlikmi? Ha, ha. Nega kelding yana bu yerga? Hali xola urushmang. Sog'inganda. Sizlarni juda ham sog'ingan. Hozir bir ish bilan Chuqursoyga borgandim. Qarasam uyingizda yurgan ekan. Shu yana yo'qolib qolmasin deb o'zim qo'limdan topshirgan olib keldim. Ey Mahmudjon, ular bola boqishni bilishmaydi. Bu bola hali katta bo'lsa g'irt bezor bo'ladi, turishidan ma'lum. Yo'q, mayli, mayli, urushmanglar. Men omonatni topshirgani kelgandim. Mayli, men uyga chiqay. Chiqinglar, xo'p. Kelin, labboyjon, lab chiqing menga. Buvisini qo'liga topshirib kelay. Egnimga ham bironim olib chiqing. Xo'p, boyjon. Yaqin kir. Nega kelding yana? Boyjon, dadam qanlar? Dadamni sog'indim. Onang jo'natdim bu yerga? Yo'q, oyim bilmaydilar. Bilaman, senga o'rgatishgan. Dadangni oilasini bo'zib yuborgan-a, seni bu yerga. Endi nima qilamiz dadasi? Sira yoshdan kelsa, bolasini topolmasa nima deb javob beramiz endi? Ya ko'p vahima qilaverma. Birorta o'rtog'iga ketgandir. O'rtog'lariga qo'ng'iroq qildim. Hatto o'qituvchisiga ham qo'ng'iroq qildim. Dars tugagandan keyin o'rtoqlari bilan birga ketdi dedi. To'g'ri uyingizga boringlar deb tayinladim dedi. Bo'ldi, o'zingni bos. Mening ham yuragimiz. Voy. Ye. Voy bolam, qayerlarda yuribsan? Qo'rqitvording-ku. Qayerda yurasan? Biroq aytib qo'ymaysan. Uyimga borib, eshigimni tepib, qildi topaloq, qildi topaloq. Zo'rg'a tinchlantirdim. Ey bolaga ehtiyot bo'lmaysizlarmi? Yomon. Nega kelding yana? Assalomu alaykum. Nimaga kelding yana? Necha marta aytaman senga kelavermagin deb. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom.
Neye geldin bu yerge? Dedemi sağındım. Ne için hatta hiç gerege? Başka bir yerge kime gündüm? Ha, tinçliyim mi? O sizge bir kolga turmuş ki çıkan eken ben. Yana kepti. Biz o zutun çeşeşke koşadı mı? Bu tür işte yakında anasını yapıp yuvaladık o. Ne bak ya? Tinçliyim ayı. Dede. Acıraşı ben kurtulmuyorsam bundan. Cunat iyi var. Cunat var. Hop ayı siz üye kirin mi özüm yapacağım ben. Niye kara? Niye geldin? Kimi vardı? Özüm geldim. Ben senge kime gindik hemen mi? Siz ne çabındın? Hamba vallar dedesi bile yaşaydık. Oyun yakşı bugün de bizden birge yaşardık. O nasıl cunatken bunu? Oylayını biz üçün üstü yaptı bile. Hop dayı sekin. Yürü. Hay bala. Kuzini aç. Ketme açı mısın bile? Hayakı ketemen, maşinine çıkarıyor bari, adaşıp kaladı bu. Adaşmaydı, adaşmayı topu köptü ki o bir yerlerine. Şu yünü topu köptü ya adaşmazdı. Tegirman göçse tutup çıkardı bu bala. Emenge karım razam. İkinci bu yerge kademini basma. Düşündüğü mü? Yine bir mette kele digen bu sen, ayağını nak vurup sındıramın. Oyun sekin. Bugün oyun bizi kural mıydı? Tinçini biz üçün isteydi ha? Ular bu yeri ki yanımı bilişmeydi. Ha, bilişmeydi ya. Balağını bilişadı ular. Dede, oyun sizlerine hiç kaçan yaman demeydi mi? Oyun doğru edipti. Oyunu uzayam yakşı bugün de, bu yeni kadar kırıp üyde oturken de, sen şuna kadar sarsan bulmazdın. Dede, bu, nege oyun yaman köreslü? Oyun sizler yine makul geldi. O'zi yoqmaydi, turish turmushi yoqmaydi, qirq qarish tili yoqmaydi, tushundingmi? Bir ketdik. Agar shu bilan ketadigan bo'lsangiz, men ham ketaman uyga. Taksiga chiqarib yuboray, hozir kelaman. Qanday kelgan bo'lsa shunda ketsin. Qayting uyga. Qayting. Ichkariga kiringlar. Yur. Assalomu alaykum ayjon, yaxshi kelibsizmi? Va alaykum assalom, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Mirazam o'qishdan keldimi? Ko'zim tushmadi ayjon. Vay, saat neçi buldu? Uçtan ot şekilli. Vay, bilmesem, bu vaxt geçe kelerdi ki. Belki Aycan togoreyleri vardır. Yok he, kuşumça dersi bulsa, oktusu menge kongurak giden bulardı. İyi, vay, bilmesem, karamarsız da kızım. Mayla. Mirazam uyga kelgan ekan-ku. Ichkarida uxlab qolgan ekan. Kelgan ekanlarmi? Bilmadingizmi? Nimani? Mirazamni kelganini-da. Ha, oyijon, bolani uxlatgan olib kirib ketgan paytimda kelgan bo'lsalar kerak-da. Uzr oyijon, sezmay qopman. Menga xafa bo'lmang-ku, Vazirxon. Kelin qizingdek bo'lmaydi. Joningni fido qilsang ham kuzini bolendi bu meydi diğerler rast eken. Aycan, Mirazam uyduyken lako, nige cehle çıkı yaptı? O ana koşunumuzun anası vefat etkenini, kelini bilme geneken. Bir talep oğlu işke kedi etken de, anası buna hayırlaşıp etkenice, kelin kaynanasını uyudu, ümumdan bastı. Düşlügen vermepti, ne çay veripti, şu bemar, holidan xabar olaydi. Biror marta xabar olmadi. Kechqurun o'g'li ishdan kelganda onasining xonasiga kirsa, onasi ertalab qanday o'tirgan bo'lsa, shundayligicha o'tirganmish. Gapirsa javob bermadi. Yaqinroq borib qarasa, onasi vafot etgan ekan. Qotib qopdi shu. Yo'qchilar bo'lsa qiynalib yurishdi. Aminjon xotinini urib o'ldirib qo'yay dedi. Zo'rg'a ajratib qoldik.
Aminjon akagayam hayronman-da. Ahmoq odam ekanlar. Xotinni o'rgan bilan onasi tirilib qolarmidi? Yaxshiyamki biz o'zimizni uddalab, eplab yuribmiz. Agar betob bo'lib qolsak nima bo'lardi, xudoga ayon. Iloyim yotib qolishdan xudoni o'zi aslasin. Omonatini yelday kelib senday olsin. Uzr ayajon, bolaga qarab kelay. Kelin zotiga hayron qolasan. Gapni gapir, uqqanga jonni jonga suqqanga deb shunga aytsa kerak-da. Birozamga biror narsa degan bo'lsa kerak. Avzoyi buzuq. Kelin biror narsa degan bo'lsa kerak. Assalomu alaykum buvijon. Voy. Va alaykum assalom. Polvonim, turdingmi? Ha, ha buvijon. Yaxshimisan bolam? Men qara. Oyog'ingga nima bo'ldi o'g'lim? Yiqildim buvijon, yiqildim. Yiqildim? O'rtoqlaring bilan mushlashmadingmi? Yo'q, buvijon. To'g'risini ayt bolam. Yiqildim buvijon. Sal shirindi. Yo'q, urmayaptimi? Qani ko'raychi? Yo'q, shart emas buvijon. Sal shirindi xolos, tuzalib ketadi. Balki doktorga olib borish kerakdir. Yo dedim ki bu can, sen şilindi halas. Amma ile. Ovqatlandim mi? Hiç neresi yegim gelmedi bu can. Ne gibi olam? Bilmedim. Men kadar. Sen kimlerini almıştır. Men senge uzun şilindini ovqat ayırıyorum. Yürü akıp olam. İhtiyat olam. Yakşı bulup giderdi hala o ya. Yürü akıp. Hozir bunga bo'lgan gaplarni aytsam, yo'q, yo'q. Buvim xafa bo'ladilar. Shunda ham qon bosimlari bor. Tog'alarim bolalarini juda yaxshi ko'rishadi. Hamma tog'onlarimning gaplariga kiradi. Hattoki buvim bilan bobom ham. Dadam bo'lsalar. Bu o'g'ling ko'rinmaydimi onasi? Ha, o'g'limiz hali ishdan kelgan-yu, dadasi. Oyi, yaqinda 16 ga to'laman. O'qituvchimiz aytdilar, hozirdan pasport olishni harakatin qilinglar dedilar. Iye? Vey, sen hali pasport oladigan yoshga kirib qoldingmi? Vey, biz buni hali yosh bola deb yuribmiz. Ha. Tabriklayman bolajon. Dada canısı, benim oğlum kapkatta yigit bu poptu. Bunu kadeyler. Yani benim malon suyansam bolat da dada. Oğlum gel. Albatta, albatta. Tabrikliyim ben sizi. Hayır, pasportu kayırdın ona mı? Dadan uyudur o hattamız. Uşa mahalladan olamız da. Hı, uşa tümenden olanadı. Alo. Alo. Kim bu? Gapiring.
Dada, bu menman. Ha, yana nima bo'ldi? Dada, bilaman. Biz sizga kerak emasmiz. Xafa bo'lmang deb sizga aytib qo'ygim keldi. Nimani? Dada, endi biz sizga kerak emasmiz. Shuning uchun ham familiyamni o'zgartirmoqchiman. Qanaqasiga? Buvamning ismlarini familiya qilib yozdiraman. Pasportni Azizov Mirazam emas, Murodov Mirazam qilib yozdiraman. Bu mumkin emas. Nega? Chunki men ruxsat bermayman. Axir biz siz bilan yashamaymiz-ku. Kiyim ham olib bermaysiz. Ba'zi narsalarni endi tushunyapman. Nimani tushunyapsan? Avvallari bizga nafaqa to'lab yurgan ekansiz. Keyinchalik to'lamay qo'yibsiz. Kim aytdi, onangmi? Ha? Onangni o'zi bosh kechgan bundan. Bu haqda onam buvimga gapirayotganlarida eshitib qolgandim. Bola edim, tushunmagandim. Ana endi hammasini tushunyapman. Onam to'g'ri qilgan ekanlar. Sizdagi odamni pul ham, ismi sharif ham menga kerak emas. Menga qara. Men bunga ruxsat bermayman. Onang aytdimi? Hammasini onamdan ko'ravermang. Men ulg'aydim, katta bo'ldim. O'zimning ham aqlim bor. Bolaligimda ko'p kasal bo'lardim. Sizni sog'inardim. Sizning o'rningizga shifoxonaga tog'alarim, buvam borib turishardi. Dada, dada deb kechalar alaqsirab chiqardim. Ko'zimni ochganimda esa tog'alarim tepamda turgan bo'lishardi. O'sha vaqtlar menga tog'alarim emas, siz kerak edingiz, dada. Shu kungacha biror marta eslamadingiz. Buvimlardan qochib uyingizga borsam, buvim quyib solardilar. Mana sizni ko'rmaganimga ham 8 yildan oshibdi. Shu kungacha faqat o'zim qo'ng'iroq qildim. Sizchi? Siz biror marta meni o'yladingizmi? Yo'q. Hattoki xayolingizga ham kelmaganman. Bunday otani, bunday ism familiyani menga nima keragi bor? Meni ayblayverma. Onangga ham opomas. Menga kim qoraligini ahamiyati yo'q. Menga dadam kerak edi. Ota kerak edi. Lekin otam tirik bo'la turib men otasiz ulg'aydim. Endi sizni sog'inmayman ham, eslashni ham xohlamayman. Familiyamni o'zgartiraman. Menga onamga ayta olmayman. Xafa bo'ladilar. Ertaga huquqiy maslahatchilardan so'rab ko'raman. Kiring. Assalomu alaykum. Kiring. Mumkinmi? Marhamat. Kiring. Yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi? Ota-onangiz, o'zingiz tinchmisiz? Kiring singlim, kiring. Mirazamga, o'g'limga pasport olishimiz kerak. Shunga. Yigitcha katta bo'lib qopti-da. Katta bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat aka, rahmat. Shu mahallada ro'yxatdamiz. Shunga kerakli hujjatlarni yig'ish uchun endi o'zingiz tushunasiz, Mirkomil akaning yoniga borish noqulay. Tushunarli, tushunarli. Hozir bir daqiqa, Mirkomil uydami ekan? Mana. Eshitaman. Assalomu alaykum aziz opa. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Oilangiz yaxshimisiz? Rahmat. Men mahalladan bezovta qilyapdim. Solaman. Ha, tanidim, aylanay, tanidim. Tinchlikmi solaway? Tinchlik opa, tinchlik. Mirkomil uydami? Hali ishdan kelmadi. Axir bugun shanba-ku, dam olish kuni emasmi? Bilmadim, ishim bor deb chiqib ketgandi. Katta nevarangiz pasport oladigan yoshga yetibdi. Tabriklayman. Shunday bir yigitning buvisisiz. O'sha yoshga yetsa yetibdi-da, shunga qo'ng'iroq qilyapsizmi? Opa, menga uy daftarini olib chiqa olasizmi? Yo'q. Nega? Amirazamni o'zi sizga aytmadimi?
Yok yok. Nevarengiz kılgen yok. Suraya kan kılgen. Şimdi onasını yubarıptı da. Opacan, bu defteri kere gidi. Malum otla mı yoksa bir mokçuydum? 2-3 gün evvel Mirazam'la özü kongrakı gendi. Bu yüden ruhiyetten uçurulgen sen de gendik ki. Şimdi mahalleki onasını yubarıptı da biz buna uçak işe. Opa, benimce Suraya Khan bu işten bir haber bulsunlar gerek. Haberi var. Ular şunaki adamlar. Bir gebni işitse, arkasından kuvup yürüşedi uçak işi. Salıvay, menge karayın. Bu mesele boyunca, bizde umumen bizi utakmayın. Bu yüden Suraya yan balası yan umumen uçurulgen yubarılgen. Şimdi izme. Al. Ne oldu ki? Uy defterini vermeyemem de yaptı mı? Yok. Bir neçe yıl evvel sizlerini uykattan uçuramam diye kendilerini işitken de bulundum. Kandı yıkılıp bizini uykattan uçuruşup da mı? Bundan oğlunuz Mirazan'ın haberi var ki. Yok. Buluşu mümkün müz? Oğlum bu hakta menge hiç neme demedi ki. Bana gözünüz oldu, yaklaştım, opa şuna kadar. Uzur ege, sizi hem nakulay halatke sap koydum. Men bar uzur, uzur. Çıksı yok, çıksı yok. Kopçilik aralaştı. Qanday ish bilan keldingiz? Yoshingiz nechida? Yaqinda 16 ga to'laman. O, pasport oladigan yoshga yetibsiz-da. Tabriklayman. Bu yerga nima ish bilan keldingiz? Men haligi pasportimga familiyamni o'zgartirmoqchiman. Familiyangizni o'zgartirishni xohlaysizmi? Ha. Unda ota-onangiz bilan birga kelishingiz kerak edi. Dadamdan so'ragandim. Yok dediler. Onangizdan soradingiz mi? Yok. Nega? Onam o'zlari huquqshunos. Lekin bu haqda onamga aytgim kelmadi. Tushunarli. Demak, ular ajralishgan bo'lsa kerak. Bola gapirishni istamayapti. Hozir dadangizning nomlaridamisiz? Ha. Boshqa familiyaga o'tishni xohlaysiz? Ha. Familiyangiz, isminiz nima? Azizov Mirazam Mirkomilovich. Qaysi familiyaga o'tishni istayapsiz? Murodov Mirazam Murodovichga. Yaxshi. Mirkomil akani roziliklar shart. Dadam unamayaptilar dedim-ku. O'g'lim, men tushuna olmayapman. Nimaga dadangizning familiyasidan chiqishni xohlayapsiz? O'zim. Dadam ham bizni yomon ko'radi. Buvim ham yomon ko'radi. Meni yomon ko'rgan odamni qanday familiyasini olib yuraman? Iye. Voy qop-qotta yigit bo'ldi, yig'laydimi qop-qotta yigitam? Bo'ldi, bo'ldi. Yig'lasangiz uyat bo'ladi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oxirgi marta dadangizni qachon ko'rgandingiz? 2 sinfga o'tgandim. Uylariga borganimda o'shanda ham haydab yuborishgan. O'shandan beri hali ko'rganim yo'q. Nafaqa to'lab turadilarmi? Avvallari oyim buvimga nafaqasidan voz kechdim. Kerakmas degandilar. Nega? Bilmadim, onamdan so'ramaganman. Demak, nafaqa to'lashdan bosh tortib, onangizni sarson qilgan bo'lsa kerak-da. Hamayli, oğlum, sizge bitti maslahatım var. Hazır familiyangizni o'zgartirishni sıra ilacı yok. Çünkü otaning roziligi kerak. Otam bizge otalik qilmaganlar ki. Qonun shunday, oğlum. Fakat bitti yo'li bor. Yana 2 yil sabr qilasiz. 18 yoshga to'lganingizdan keyin xohlagan familiyaga o'tishingiz mumkin bo'ladi.
2 yıldan keyin meni oldimga kelsangiz, o'zim yordam beraman, hamma yo'l yo'riqlarini tushuntiraman. Xo'pmi? Kelishdikmi? Xo'p. Xafa bo'lmang faqat. Xo'p. Mayli, bora qoling. Rahmat. Oğlum. İyi. Assalomu alaykum onajon. Va alaykum assalom. Keling onajon. Xalaqit qilmadimmi? Yo, yo, yo. Oğlum, birazdan katta yigit bo'lib qolding. Sen meni g'ururimsan. Pasport oladigan yoshga yetganingdan juda ham xursandman. Sen menga emas yurtga ham tayanch bo'ladigan inson bo'lishingni o'ylab o'zimga sig'may yuribman. Bilasan, erta ketib kech kelaman. Buvang bilan buving baraka topsin. Shularga shunday topshirdim. Senday o'g'il bilan har qanday ona faxrlansa arziydi. O'qishlardagi yutuqlaringdan quvonaman. Sendan boshqa meni hech kimim yo'q. Sen meni faxrimsan. Suyangan tog'imsan. Nima gaping bo'lsa, nima darding bo'lsa, mendan sir tutmagin, xo'p? Hamma ishni ikkalamiz va maslahat birgalikda bajaramiz, xo'p o'g'lim? Xo'p. Men yoningdaman. Sen bilan birgaman. Bugun dadangning mahallasiga borgandim. Ma'lumotnoma olish uchunmi? Ha. Bizni u xonadondan ro'yxatdan o'chirib yuborishgan. Xabarim bor. Seni kayfiyating yo'qligini men o'sha mahallaga borganda bildim. Sendagi o'zgarishni boshqa holatga yo'yibman. Qalbing bunchalik og'riganini sezmay qoldim, o'g'lim. Onajon, siz shunday onasizki, men siz bilan faxrlanaman, onajon. Uyidan ketganingizdan, dadam bilan ajrashganingizdan kichkina afsuslanmang. Shunday oila quramanki, siz uyini qirolichasi bo'lasiz, onajon. Dadamdan chekkan barcha alamlaringiz, g'amlaringiz men ko'rgan dunyoni oldi yuvilib ketadi, onajon. Otasiz o'sib, o'g'lim ancha ulg'aydi. Oq qorani tanib gaplar ham kattalarning gapiday. Fikrlari teran. Bunday chiroyli so'zlarni o'g'lim qayoqdan oldi ekan? Bandi kitoblarni ko'p o'qiydi-ku. Bolagina, erta ulg'ayibsan. Boshing omon bo'lsin. Men qarayman dadasi. Siz ham sezdingizmi? Ona bolani nimagadir kayfiyati yo'q-a. Nega? Men bilmasam. Birortasi xafa qilgandir-da. Kim xafa qilishi mumkin? Assalomu alaykum dada. Oyi. Kel qizim, kel. Va alaykum assalom. Kel bolam. Ha, o'tir. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zing tinchmisan? Rahmat. Tinchmisan desa, ishlaring yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr. Kayfiyati yo'q nimaga? Yo'q, yaxshiman dada. Nimagadir kayfiyating yo'q qizim? Yaxshiman. Yo'q. Akemmi, kenaylaringmi biror narsa dedimi? E, oyi, sizlar borsizlar-u. Ularingiz menga biror nima deyolarmidi? Ana endi sal o'zingga o'xshayapsan-a. Odam qo'rqitasan. Keyingi paytlarda nimagadir seni ham, Mirazani ham kayfiyati yo'q. Gap so'rasak, ha yo'qdan nariga o'tmaysizlar-a?
Tinchlik mi kızım? Biroz dilxiralik bo'ldi oyi. Nima bo'ldi? Mirkomil akani mahallasiga borgandim. Pasportga kerakli hujjatlar yig'ish uchun. Ishlaring bitdimi? Yo'q, bitmadi-da. Bizni u xonadon ro'yxatidan o'chirib tashlabdi dada. Iye. Qandi? Ro'yxatdan chiqish uchun seni xabardor qo'yish kerak-ku. Shuni aniqladim. Bizni qayerdaligimizni bilmaymiz. Bolalar boshqa mamlakatga ko'chib ketgan, deyishgan. Xullas shunaqa degan, o'chirib tashlaganda. Voy tovba. Ana. Mendan oldin Mirazdan borib dadasi bilan gaplashgan, bu xabarni eshitgan, o'zini yo'qotib qo'ygan. Bizdan sir tutgan dada. Mana endi hammasi aniq bo'ldi. Biz hozir hech qayerda ro'yxatda yo'qmiz dada. Voy yashamagurlar ey. Ey qizim, senga oldin ham aytganman. Bizning uyimizga ro'yxatda turasan deb. Endi bolalarning otasi xafa bo'lmasin degandim-da dada. Nima? Ushalar xafa bo'ladimi? Ey ular xafa qilishni bilishadi. Otib o'chsin ushalaringni. Tur. O'g'lingni ham chaqir. Kerakli hujjatlarni yig'aylik. Hoziroq biz uyimizga ro'yxatga o'tasan. O'g'ling pasportini ham bizning tumanimizdan oladi. Kerakli hujjatlarni hammasini yig'dim dada. Shunaqami? Unda hozir mahallaga o'tamiz. Undan chiqib to'g'ri pasportlarga boramiz. Qani? Amin. Ishlarimiz yaxshi. Shu o'ngidan kelsin. Alloh akbar. Turing. Tur. Assalomu alaykum hurmatli yoshlar. Sizlar mamlakatimizning ishonchli o'g'il-qizlarsiz. Yurtimiz kelajagisiz. Sizlarga vatanimiz juda ham katta bir ishonch bilan ko'z tikib turibdi. Sizning ilmingizga, kuch g'ayratingizga, matonatingizga tayanadi. Sizlarni mamlakatimizning yorlig'i, pasport oladigan yoshga yetganingiz bilan tabriklayman. So'nggi yurtga kim kuzatadi? Orqamdan otam deb kim yig'laydi? Vajon! Kim? Seni ranjitdim, bola. Endi meni kechirmaysan. Bilaman. Otangman deyishga ham haqqim yo'q. Yoshim ham bir joyga borib qoldi. Yana farzandli bo'lishdan umidim uzildi. Seni ham o'zimdan uzoqlatdi. Bilaman. Bilaman, mendan qattiq ranjiding. Bilaman. Otangman deb borishga ham yuzim chidamaydi. Meni kechir. Kechir, o'g'lim, kechir. Mana izlar Mir Azamning boshidan o'tgan voqeani o'zingiz ko'rdingiz. Bizni esa Mir Azamning otasi Mir Komilga aytadigan so'zimiz shuki, siz farzandingiz voyaga yetgunga qadar unga g'amxo'rlik qilishingiz lozim edi. Ammo siz farzandingiz oldidagi otalik burchingizni pisand qilmadingiz. Vaholanki shunday qadriyatlarimiz borki, ular na zamon, na davr va na yillar ta'siriga uchramay hamisha muqim qolaveradi. Bashariyatning doimiy hamrohi sifatida hayot tarzining tamoyili bo'lib yashayveradi. Ana shunday qadriyatlardan biri azizlar, ota-onalar va bolalarning o'zaro munosabatlaridir. Siz esa ana shu qadriyatga qarshi ish tutdingiz. Albatta, yosh Mir Azamning ko'ngli cho'kdi, ammo u o'zini o'nglab ola oldi. Yaqinda Mir Azam yashaydigan tumanda uni yurtimizning haqiqiy fuqarosi ekanligini tasdiqlaydigan hujjat unga juda tantanali ravishda topshirildi. Bugun Mir Azamning
ko'nglida o'chmas kun bo'lib qoldi. Azizlar, farzand misoli bir gul. Farzandlarimizni gul kabi asrashimiz va avaylab tarbiyalashimiz zarur. Toki kelajakda ular orasidan Al-Farg'oniy, Amir Temur, Ibn Sino va Alisher Navoiy kabi buyuk siymolar yetishib chiqishidan umidvormiz. Azizlar, shu yerda ko'rsatuvimizga yakun yasab, sizlar bilan mahallalaringizga obodlik, xonadonlaringizga farovonlik tilagan holda xayrlashamiz va ko'rsatuvlarimiz haqidagi fikr mulohazalaringiz bitilgan maktublaringizni kutib qolamiz. Yana mahalla telekanali orqali didorlashguncha xayr, omon bo'ling, azizlar.